Noodatiy katta quti, odamlar orasida Infinix haqida gap so'z, 108 megapiksellik kamera bilan 60x zoom, 120 Hz'lik Full HD AMOLED display, 4 million so'mga teng bo'lgan narx va kuchaytirilgan Helio G95 protsessori. Undan tashqari esa ushbu apparatni xarid qilishingiz bilan Chevrolet Spark'ni yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Ma'lumotlarni keyinroq aytib beraman, videoni oxirigacha ko'ring. Qo'limda Infinix Zero X Pro. Infinix o'zi 2013-yilda Xitoyda asoslangan, lekin izlanish va rivojlantirish ishlari Fransiya va Koreyada joylashgan tashkilotlarda yuritiladi. Qutisini ochganimda ichidan oldin uchramagan va umrimda birinchi marta ko'rgan narsam chiqib keldi. Hozir hammasini ko'rsatib beraman va aytib beraman. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayevman, Faris Bos. Umid hech qachon o'lmaydi. Aynan ishonch va umid shulasi bizni maqsadimiz sari chorlay beradi. Endi mana mana bu dollar nima ekan? Hayronman. Birinchi marta ko'rishim, telefonning ichidan bunaqa narsa chiqib kelishini. Bir internetda qiziqib ko'ringlarchi, nima degan ekan bu dollar. Keyin izohlarda yozib ketsanglar bo'ladi. Telefondan tashqari qutining ichidan yana chexol va quloqchinlar chiqib keldi. Chexollarga o'rganib qolgan bo'lsak, anchadan beri quloqchinlar chiqqanini ko'rmagan edim qutilarning ichidan. Mana bu tugma yordamida ovozni baland past qilsangiz bo'lar ekan va mana bu tugma yordamida pauza va play bo'ladi. 4 millionlik telefonni qutidan chiqqan quloqchinlar uchun to'g'risini aytsam yomon emas. Bas yetishmayapti va shtir-shtir bor, lekin ovozni tozaligi joyida. Aytgancha telefonni bunday narxdan qayerda topish mumkin deb so'rasangiz, Zudmold'da ushbu apparat sotuvda mavjud. Undan tashqari Zudmold'da nafaqat gadjetlar, u kiyimdan tortib mebelgacha istalgan narsangizni topsangiz bo'ladi va undan tashqari u yerda muddatli to'lov ham mavjud. Bilishimcha 0% dan. Qiziqib qolgan bo'lsangiz, albatta videoning tagida havola bor. O'tib o'zingiz sinab ko'rsangiz bo'ladi Zudmold'ni. Qarang, telefonni afzalliklaridan boshlayman deb, keyin esa kamchiliklariga o'tamiz. Shuning uchun afzalliklari. Demak, dizayn orqa tarafini yulduzli osmonga o'xshatgan harakat qilishgan ekan va aytgancha orqasida ham, oldi tarafida ham shisha. Chetlari qirraliroq, lekin menga yoqadigandaki emas. Sal yetishmay qopti maksimal darajada qirrali bo'lishiga. Lekin tanqid qila olmayman. Yaxshi, qo'lingizda bir arzon yoki yengil telefonni ushlayotganingizda hissiyot yo'q. 667 dyumlik 120 Hz'lik Full HD Plus AMOLED display. Yoriq 513 nit. AMOLED bo'lgani uchun ranglarni juda ham yaxshi tasvirlab beradi va shuning uchun yorug'ligini maksimal darajagacha burab yurgingiz keladi. Kamerasiga kelsak, bu yerda kamchiliklari ham bor, afzalliklari ham bor. Afzalliklardan bu yerda 108 megapiksellik kamera va 5x'lik optik zoom bor. Ya'ni rasmlarni 5 marta yaqinlashtirib berib, sifatni yo'qotmagani imkon beradi. Aytib o'tish kerakki, 4 millionlik telefonlarning toifasida bu kabi 5x'lik optik zoomni uchratmaganman. Mana qarang, 1x bilan olingan rasm va 5x bilan olingan rasm. Shaxsan o'zim uzoqdan turganimda magnitofonni ustida nima yozilganini ko'ra olmayman. 5x bilan yaqinlashtirganimizda yozuvlar tiniqlashadi. Agarda zoom optik bo'lmaganda rasm sifat tushib ketar edi 5x ga yaqinlashtirganimizdan keyin va men yozuvni ko'ra olmasdim. Shuning uchun mana optik zoom bilan oddiy zoomni farqi sizga. Undan tashqari esa bu yerda 60x zoomlik teleskop kamera bor va uning yordamida siz masalan Farizning ikkinchi hayotini kuzata olasiz. Helio G95 protsessori esa istalgan bu zamonaviy o'yinlaringizni PUBG, Asphalt, Call of Duty'larni bemalol o'rta grafikalarda qotmasdan o'ynagani imkon beradi. Eski protsessor bo'lsa ham. Mana bu
Antutu testlari va agarda butun dunyoning hamma telefonlarini yig'sangiz, mana bunday natija taxminan o'rtada joylashgan bo'ladi. Test qilib bo'lganda ham Antutu ilovasining ichida yozuv chiqib keldi. 41% raqobatchilarni o'tib ketganmish bu telefon ishlab chiqarishi bo'yicha. Xullas, PUBG da, Call of Duty da va Asphalt da uncha-muncha hech qanday muammolarga duch kelmadim. Faqatgina Asphalt 9 da grafika siliq emas edi. Lekin baribir qotmasdan ishladi. PUBG da esa 60 FPS ushlab turdi. Endi kamchiliklari. Batareyasi 4,5 mAh bo'lsa ham Infinix Zero X Pro uncha ko'p chidab bermaydi. Chunki ekrani AMOLED, AMOLED esa juda ham ko'p energiyani sarflaydi. Masalan, agarda 100% batareya bilan tinmasdan o'yin o'ynasangiz, batareya quvvati 3 soat 45 minutga yetar ekan. Agarda faqat video ko'rsangiz, 12 soatga yetishi mumkin. Agarda faqat internetda o'tirsangiz, bo'lmasan 9 soatgacha yetadi. Nega kamroq ishlaydi deb aytdim? Bu chunki boshqa telefonlarga nisbatan bo'lgan gap. Ya'ni 9-12 soat bu kam emas, lekin aslida bundan kichikroq batareyaga ega bo'lgan yoki bunga bu kabi 4,5 mAh ga ega bo'lgan batareyalar ko'proq ishlab berganini ko'rganmiz, to'g'rimi? Batareyasi tugab qolsa ham, uni atigi 30 daqiqa ichida 45 wattlik quvvatligichi bilan to'ldirib olsangiz bo'ladi 100% gacha. Endi mana kamerani afzalliklarini aytib beruvdim, endi kamchiliklarini aytamiz. Arzon telefonlarga 108 megapiksellik kamerani qo'yishganda men shubhalanishni boshlayman. Nega desangiz, chunki arzon telefonlarning protsessorlari 108 megapiksellik rasmlarni ishlab chiqarib bergani har doim ham kuchi yetmaydi. Shuning uchun ba'zi bir paytlarda 108 megapiksel siz olingan rasmlar 108 megapiksel bilan olingan rasmlardan farqlanmay qoladi. Yoki masalan, mana videoni 4K sifatida 30 FPS ga olish mumkin ekan bu telefonda. Bundan oldin video olib ko'rdim. Soqollarim, haligi sochlarim yaxshi ko'rinyapti, ajralib turibdi. Lekin baribir, masalan, professional kameraga oladigan 4K natijasini bundan kutish kerak emas. Shuning uchun tinchgina 60 FPS da 1080p bilan, ya'ni Full HD sifatida olavering videolarni, xotirangizni saqlab qolasiz. Aytgancha, mana bunday sifatlarda va FPS da kamera yana oladi videolarni. Afzalliklarda aytib o'tish esimdan chiqdi, super makro tizimi ham bor bu yerda. Mana mamlaqa yaqin-yaqin rasmlarni olsangiz bo'ladi. Protsessorga o'tadigan bo'lsak, throttling test paytida protsessor yashil holatdan sariq holatga ancha-muncha tebrandi. Bu men o'ylashimcha nega bo'ladi? AMOLED display qizigan paytida protsessor ham qizib ketmasligi uchun telefon protsessorni sovutgani harakat qiladi. Keyin unisi qiziydi, unisini sovutadi, bunisi qiziydi, bunisini sovutadi. Shu sabab o'yin paytida 5-10 daqiqadan so'ng telefonning mana bu tepa tarafi qizishni boshladi. Umumiy bitta xulosa chiqaradigan bo'lsak, telefonni tashqi ko'rinishiga ahamiyat beradigan, lekin masalan, kameraning sifatidan ancha yuqori natijalarni kutmaydigan va undan tashqari ish paytida o'yinlarni o'ynashni yoqtiradigan odamlar uchun juda ham ma'qul tanlov deb hisoblayman. Ma'qul tanlovlardan biri. Endi sekin-sekin konkursga o'tsak. Videoni faqatgina konkurs deb ko'rib, darrov videoni oxiriga o'tib olganlar ham ko'p bo'lsa kerak bu yerda. Mayli, sizlarning vaqtingiz keldi. Agarda siz 26 sentyabrgacha Infinix Zero X Pro telefonni yoki Infinix Note 11 telefonni Zudmol saytida xarid qilsangiz, siz ana o'sha paytning o'zida Chevrolet Spark avtomobilini yutib olish uchun imkonga ega bo'lasiz. Bu uchun siz hech nima qilishingiz kerak emas. Telefonni xarid qilishingiz bilan sizning ma'lumotlaringiz bazada saqlanib qoladi va siz avtomatik tarzda konkursning ishtirokchisiga aylanasiz. G'olib esa 30 sentyabr kuni Zudmolning Instagram sahifasida jonli efirda tanlanadi. Zudmolning Instagram sahifasiga havolani ham videoning tagida qoldirib ketaman. Bemalol topib olsangiz bo'ladi. Omad, omad, omad. Yutib olinglar. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Obuna bo'linglar, like bosinglar, bizni rivojlanishimizga yordam beringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage Infinix Zero X Pro. Пошло. Вадим, зачем ты улыбаешься? Я не улыбаюсь. Through the clouds I will fly. Климанды, Кейн эсэ keyin esa kamchiliklarga o'tamiz. I reach for higher on high.
Konkursning ishtirok